Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tashabbusi bilan O'zbekistonga Turkiyadan yangi jahon talablariga javob beradigan mehmonxonalar barpo etish yuzasidan xorijiy investorlarni jalb qilish maqsadida O'zbekiston delegatsiyasining Turkiya davlatiga safari uyushtirildi. Uchrashuvlar natijasida mamlakatimizga 40 dan ortiq investitsiya va turizm sohasida faoliyat olib borayotgan tashkilotlar vakillarining tashrifi yuzasidan infoturlar tashkil etish bo'yicha kelishib olindi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Maryland shtatidagi dorixonaga avtomobil kutilmaganda katta tezlikda kelib urildi. Haydovchi avtomobilni orqa tomonga yurish maqsadida adashib to'g'riga haydab yuborgan. Nyu-Yorkda xalqaro avtosalon o'tkazildi. Unda turli kompaniyalar atrof-muhitga mutlaqo zararsiz bo'lgan yangi modeldagi avtomobillar va xizmat turlarini taklif etdilar. Malta bayrog'i ostida suzib kelayotgan yuk kemasi Istanbulning Bosfor bo'g'ozi sohillaridagi qadimiy binoga kelib urildi. Bu binoning ko'chmas mulk bozoridagi narxi 85 million dollarga teng. Janubiy Avstraliya suv havzalarida faoliyat yurituvchi politsiya kateri iziga akula tushdi. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tashabbusi bilan O'zbekistonga Turkiyadan yangi jahon talablariga javob beradigan mehmonxonalar barpo etish yuzasidan xorijiy investorlarni jalb qilish maqsadida viloyat hokimlarining turizm hamda investitsiya masalasi bo'yicha o'rinbosarlari, turizmni rivojlantirish hamda investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitalari xodimlaridan iborat O'zbekiston delegatsiyasi Turkiya davlatiga safar uyushtirildi. Tashrif doirasida investorlarni jalb qilish masalasi bo'yicha Istanbul hokim o'rinbosari Ismoil Gultegin, Tursab tashkiloti hamda Turkiyaning investorlar uyushmasi rahbariyatlari bilan uchrashuvlar tashkil etildi. Uchrashuvlar natijasida mamlakatimizga 40 dan ortiq investitsiya va turizm sohasida faoliyat olib borayotgan tashkilotlar vakillarining tashrifi yuzasidan infoturlar tashkil etish bo'yicha kelishib olindi. Shu bilan bir qatorda mazkur tashkilotlarning rasmiy veb-saytlarida yurtimizning sayyohlik salohiyati, viloyatlarimizdagi mavjud turistik loyihalar haqida batafsil ma'lumotlar joylashtirilishi ham o'zaro muhokama qilindi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Maryland shtatidagi dorixonaga avtomobil kutilmaganda katta tezlikda kelib urildi. Baxtli tasodif tufayligina dorixona sotuvchisi va xaridorlarga ziyon yetmagan. Ma'lumotlarga ko'ra, mashina dorixona qarshisida turgan. Haydovchi avtomobilni adashib to'g'riga haydab yuborgan. Bo'lgan voqeadan karaxt holatga tushgan haydovchi orqa tomonga yana yurdi, ammo binodan tashqariga chiqa olmadi. Ayni paytda bu ish yuzasidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Nyu-Yorkda xalqaro avtosalon o'tkazildi. Unda turli kompaniyalar atrof-muhitga mutlaqo zararsiz bo'lgan yangi modeldagi avtomobillar va xizmat turlarini taklif etdilar. Masalan, Lincoln kompaniyasi smartfon yordamida boshqarish mumkin bo'lgan mashinani omma e'tiboriga havola qildi. Aviator nomli ushbu loyihaga ko'ra, smartfon yordamida bu avtomobil bilan bog'liq barcha harakatlarni bemalol bajarish mumkin. Agar smartfon quvvati tugagan bo'lsa, shaxsiy kod yordamida avtomobildan foydalanish imkoniga egasiz, deydi ko'rgazma ishtirokchisi Jon Devis. Aviator gibrid avtomobiliga Nyu-York avtosalonida qiziqish katta bo'ldi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, bunday avtomobillar yaqin vaqt ichida Amerika bozorini egallaydi.
Taxminan 2035-yilga borib, dunyo miqyosida gibrid avtomobillar ommalashib ketishi shubhasiz. Chunki bugungi davr iste'molchiga bir vaqtning o'zida turli xil imkoniyatlarni taqdim etuvchi loyihalar zarurligini yaqqol namoyon qilmoqda, deydi mutaxassis Stefani Brinli. Turli mamlakatlardan kelgan kompaniyalar avtomobillarni boshqarish uslublarini o'zgartirish fursati yetdi degan g'oyani ilgari surishga harakat qildi. Ilgari tejamkorlik masalasiga ochig'ini aytish kerak, hech kim e'tibor bermas edi. Ammo bugunga kelib bu masala dolzarb mavzuga aylandi. Ishlab chiqaruvchi ham, iste'molchi ham tejamkorlikka e'tibor qaratilgan loyihalarni ma'qullamoqda, deydi ko'rgazma ishtirokchisi Oit Newton. Nyu-York xalqaro avtosalonida asosan elektromobillar namoyish etildi. Ammo bu avtomobilsozlar faqat tejamkorlikka e'tibor qaratmoqda degani emas. Ko'rgazmada haydovchi va yo'lovchilar uchun avtomobillar salonlarida ko'plab qulayliklar yaratilgan. Malta bayrog'i ostida suzib kelayotgan yuk kemasi Istanbulning Bosfor bo'g'ozi sohillaridagi qadimiy binoga kelib urildi. Rossiya Saudiya Arabistoni yo'nalishida suzgan yuk kemasi bortiga arpa ortilgan edi. To'qnashuvga yuk kemasi dvigatellaridan birining ishdan chiqqani sabab bo'lgan. Noxush voqea oqibatida hech kim jabrlanmagan. 18. asrga tegishli bo'lgan tarixiy binoda bugungi kunda konsert va to'y marosimlari o'tkazilar edi. Bu binoning ko'chmas mulk bozoridagi narxi 85 million dollarga teng. Yuk kemasi to'qnashuvi oqibatida qadimiy bino jiddiy shikastlangan. 2-chi va 3-chi qavatidagi devorlar butkul buzilib ketgan. Janubiy Avstraliya suv havzalarida faoliyat yurituvchi politsiya kateri iziga akula tushdi. Yirtqich politsiya kateriga hujum qilmay, uni shunchaki kuzatib kelgan. Politsiya xodimlari vahimaga tushmay, sekin harakat qilishdi. Ajablanarlisi, akula ham politsiya xodimlariga hamla qilmay burilib ketdi.